Mana Wi-Figa bo'lib oldim. Endi keys uchirishni boshlaymiz. Давайте birinchi mayda keyslardan uchiramiz ozgina. Просто omadni yo'qotib olish uchun, omad deb. Omadli ilonmas, omadli jigar. Ilonmas, omadli bilaman. Bunda har hafta bittalik. Просто hozir omad yo'qotib olish uchun bitta minus berish kerak. Minusmi? Бля, plyusi bu. Minus bo'lishi kerak edi. Bitta minus, izidan keyin bitta keys uchiramiz. Bu ham minus kerak. Minus bo'ldi. Chiqamizda Jojo uchiramiz, Jojo. Bitta Jojoni topaylik. Qayerda u Jojo? Yo'qqa Jojo. Короче, 4 minutlik open case video bo'lishi kerakda, chunki keyingisi chiqadi. Rasmni o'zgartirdim. Jojoni topaylik, topamiz. To'xtanglar, shuni o'zi qo'yib olay. Sayt qotyapti bor. Nima qotyapti borku? Ha, Jojo. Bismillahirrohmanirrohim. Uchiramiz. Pichoq tushsa ham. На нахуй. На нахуй. Jasur, Jasur. Necha? Nechidan? Suvdan. 99dan. Ay, bilab turibdi. Yosh kez yo'qotdi menga. Star Trek bermabdi, Star Trek 900 beradi. Ha, bu yedirdi. O'zingni ham tochaman. Shu bilan chiqib ketamiz. Boshqa kez uchiramiz. Vah, бли. Har xil uchirang. Bitta pichoq, bitta pichoq, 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 pichoq. Pichoq. Qo'y, бли. Oh. Kayf bor-u, ikkinchi tushyapti. Бли. Норм open case bo'lyapti, bro. Kayf. Kayf, kayf. Shu kunlarda shu omadim ishlatib qo'yibman-da shu. Yana uchiramiz. Bitta pichoq ber. Mana shu tushdida. Voy billa. Men ham tochaman bo'ldi shu bilan. Shu bilan ochmayman. Норм bersa bitta. Necha bu? Voy, bir hafta olsaylikchi. Pichoq, bitta pichoq tush. Gaz, gaz. Vah. Biznes bor. Biznes yedirdi-yu. So'zga chiqqanda to'xtatishim kerak edi. Men kim so'rasa ham ana shu rasmni tashlayman. La'natlangan dublun. Bitta shu perchatka tushsa, vah. Nima bo'lyapti? Necha? Nechilikda? 99dan. Voy, bila qaytib ko'tar. Dahshat ko'taryapman. 3 marta 200 tushdi, agar balans yo'q qilmagan hozir 400 balans bo'ladi hozir. Safir o'ynaylik. Ye, 600 balans bo'ldi. Safir hozir. o'ynaylik. 600 balans. Safir o'ynaylik. Bo'ldi. 600 balans xosh yerda oqizmam. 300 ni oqizib. 15 gasan. Boya 2 marta 15 dedim. 10 tushardimda. Voy, bilet bittasini yo'q ketdi. 15 dedim men senga. 15 tikkinda. 15 qilgin. Balansni 15 ga o'tkaz. Hozir. Yaxshi. Yaxshi. Cho'tki. Voy, bilet 57 qilib berdim. 90 112 ga olib chiqqanman 15 da. Qani men nechaga olib chiqar ekanman? 15 yaxshi ko'taradi. Ishongin. Lekin balansni o'zgartirib.